kişilerini bir sabah kaytar yapsız. Eğer koyunuzda bir orta yigit bulsa, men gaytsiz, oyumga uzun sekin çündürüp korardım. Keyin oyumga koyunları hatırcağım bulardı. Uzumga yokmasa qanday rozi bo'laman lola? Opa, bu nima deganingiz? Ay keyinchalik yoqib ketaveradi. Siz avval bir ortasi bilan uchrashuvga chiqing. Gapirishini, fe'l-atvorini ko'ring. Balki yoqib qolar. Yana sinim yosh bo'lib olib, menga aql o'rgatyapti deb o'ylamang. Bu turishda siz yigitlarning yaxshi yomonini bilmaysiz, opa. Mana misol uchun bugungi sovchilarni qaytarib bekor qildi deb tiladi dadam. Çünkü ota-onasi ham yaxshi, undan tashqari kuyov bola ham yaxshi ekan, o'qimishli ekan opa. Yana biroz shoshmaylikchi. Shoshib qatga boramiz. Voy opa, o'zingizni rosa bozorga soldingiz-da. Tanlab-tanlab tozisiga uchramang yana. Nafasingni shamol uchursin. Men tanlab-tanlab asaldek aynimaydiganidan topaman. Xudo xolasa. Bor. Ko'p gapirmasdan paket olib kelib, mamnonlarni solish kerak. Xo'p. Hozir choyingizni qo'ying. Madinaxon charchab qolmadingizmi? Yo'q, keneya. Bu tomonni ter bo'ldim. O'zingiz charchamayapsizmi? Yo'q, deyim kam. Oho, bog'imizda ikkita bog'boni va qarang, olmadan. Oho. Tayyorga ayyor keldilar akam. Bu da inoq. Bo'lib ketmaylar unaqa juda. Ha? Bu yaxshi emas. Jamilaxon, yaqinda bu Madinaxonni uzatamiz. Keyin bir-birlarga İçki alıp, mazeyle kaçıp kalsa gelmeyin mi akılama? Doğru mu? Ondan göre zulümkar kaynısıngırımdan bancakıl kelinliğe rolünü oynattırırlar bazıda. Aka, biz buna karorlarını oynamayız. Xudo saqlasin deb gapiring. Keyin, barımız bo'lganimiz şu. Yaxşı, yaxşı, yaxşı. Bir-birilerge mehri akıbatlı bo'lganinglar yaxşı. Ha, etken de. Madina, yakında toy, tayyorgarligini ko'ra vur. Aka, eslatvermang hadi. Nima? Hali kenayimdan o'rganadigan narsalarim ko'p ekan. Kechirasiz. Qolganini o'sha qaynoningiz maktabida o'rganasiz. Kuling. Mayli, tezroq terib uyga kiringlar. Terish boring? Yo'q, yo'q, yo'q. Ha, kompot tayyorlab qo'yinglar, ha. Chaqadim. Yetadi, kenaya. Yuring, ketdik biz ham. Hozir. Shuni chiroyli qilib qo'yaylik ustiga. Ha. Ana. Juda ham chiroyli sizga o'xshab. Siz borib turaring hozir borib. Yuring, keneyi. Bo'ldi, yetadi. Rossiya shirinlik yeb oldida, qorni to'yib qoldi. Erkak toy qizim. Qaysarligi menga o'xshaydi. Choydan iching. Ne, onasi, ovqatni zo'r qilasan-da. Osh bo'lsin. Maza qilaman. Qani endi. Har doim yoningizda bo'lsam. Buning iloji yo'q-da. Men ham ketmasam bo'lmaydi. 3-4 kunda ketishim kerak. Bolalaringiz ham katta bo'lib eskirib qoldi. Rosa sog'inadigan bo'lishdi sizni. Ha, o'sha ishni shu yerda qilsangiz bo'lmaydimi? Qanaqa qo'ligun ustasiz, ishingiz hammaga yoqadi. Shu yerda ishlasangiz ham bo'lardi. To'g'ri, to'g'ri aytyapsan. Shu yerda ishlasam ham bo'ladi, lekin bu yerda topgan pulim yig'ilmaydi-da. Chet elda ishlasam yaxshigina daromad qilaman. Sizlarga ham jo'nataman. Qolaversa mana shu mavsum tugatib kelib olay. Ana undan keyin boshqa ish topilib qolar balkim. Keyin ketmayman.
Dede cumhurcusunu soğunama. Tezroq qaytib keling. Har ketganingizda o'g'lingiz 3 kun o'tar o'tmas injulini boshlaydi. Nega amakim shu yerdalar, dadam ketib qoladilar deb. Asal o'g'lim meni. Meni o'g'lim zo'rda, kuchli, zabardas, baquvvat. Xudo xolasa men tez qaytaman. Xo'p-ku, ha? Oling salatlardan ye. Bu o'g'lim kichkina miyasida nimalarni o'ylab yurar ekan-a? Agar meni sog'insang, o'yinga aytasan, xo'p? Dadam yo'g'onroq qilaylik deysan. Xo'p, internet orqali ko'rishib gaplashamiz. Bo'ptimi? Ha, yaxshiyam shu internet bor ekan, ko'rib turamiz seni. To'g'ri aytasan. Lekin menga ham oson tutmagan. Ko'p-ko'p yig'i hali mana ovqatlarimni sog'inasiz. Ha, juda ham. Ayniqsa mana shu mashhur deng zo'rda. Qani? Olmaysanmi? Qizim kim? Qizim ehtiyot bo'l. Mayli, qo'y, qo'y, o'yna. Boyib ketamiz onasi. Shundoq ham yaxshimiz-ku. To'g'ri aytasan. Allohga shukr qilish kerak. Endi aytaman-da, yana ham chiroyli mashinalar, chiroyli uylar. Aa, menga mashina berasizmi? Baholasa, mana o'g'limiz katta bo'lib qoldi, qizimiz katta bo'lyapti. Ularning to'yini qilish kerak vaqti kelib. To'g'ri. Endi qandashruv degan gap bor, orzu, havas. Endi o'zingiz ko'p urintirmang deyman-da. Qilay endi. Topmasak bo'lmasa. Yana ichib keldingizmi? Qachongacha bunaqa yurmoqchisiz? Qoch. Yo'q. Mahalla ko'yi oldi shunaqa sudralib keldingizmi hozir? Farzandimiz ham katta bo'lyapti, uyalmaysizmi bunaqa yurishdan? Nimadan uyalaman? Ah, kimdan uyalaman? Bilasanmi, men faqat sendan uyalaman. Mendan? Menda qo'ygan hammasi joyida. Shuning uchun akillama, qoch. Mendan nimaga uyalasiz? Ichkiligingizgacha deb yurganimiz uchunmi? Yo qiliqlaringizgacha deb yotganim uchunmi? Yo pul topib, ro'zg'or tebratayotganimdan uyalasizmi, a? Nimadan uyalasiz? Yo o'ynash topmaganmanmi? O'h! Chekagingni o'char. Bo'lmasa o'ldiraman. Bilaman meni nimaga yomon ko'rishingizni. Akamni xotinini yaxshi ko'rib menga uylangansiz-da. Hali ham uni yaxshi ko'rasiz-da. Buni 100 martadan ko'proq aytgansiz. Bilsang yaxshi. Chekagingni o'chirib yur. Ha, yashirmayman. Men uni ko'rib turish uchun senga uylanganman.
Onu sevip durup yetiş olmadım. Şunun için alamımda seni uylandım. Bilesem, sende koynum yok. Onu yakış görme. Onu kurtturmasam bol miydi? Akin, xorijga ishlagani ketgan. Xohlasang, ertaga borib Jamilani ko'rib kelamiz. Borasanmi? Rozimisan? Qanaqa noinsofsiz. Agar rozi bo'lmasang, mayli, o'zim ham borib ko'rib kelaveraman. Avvallari akini bahona qilardim. Endi esa shundoq borib eshigini tepib kirib o'zim ham ko'rib kelaveraman. Uyatsiz. Uyatsiz, siz bilasizmi shuni? Sen esa meni keragin yo'q, qoch. Orqasiga o'tirasanmi? Uchasanmi, o'tkizingmi? Uchasanmi? Ke, o'tir. Ke. Yo'q. O'tir, sekin, ehtiyot bo'l, ha? Ushlab ol, mahkam, akaning belidan quchoqlab ol. Ha, ketdik. Ketdik. Ketdik, pupu. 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 Ushlab ol. Madinaxon, keling, xush kelibsiz. Yaxshi kelibsizmi? Yaxshi kelmadim, Keneyi. Tinchlikmi? Nimadir bo'ldimi? Keneyi. To'g'risini ayting faqat. Erim bilan o'rtangizda nima bor? A? Erimchi? Menga uylangandan beri senga kenoyini deb uylanganman deb mana shu yerimga keltirdi, bilasizmi shuni? Nima bor o'rtangizda, to'g'risini ayting. Yo akamga xiyonat qilib yuribsizmi? Shaytonga xay bering, Madinaxon, nima deganingiz bu? Eringizni men faqat sizni to'yingizda ko'rganman. Mani tumanim boshqa bo'lgan. Qattan taniyman-man uni. Ko'zimga qarab turib yolg'on gapirishga uyalmaysizmi? Agar oringlarda bir gap bo'lmaganda, nega faqat sizdan gap ochadi? Nega faqat sizni o'ylaydi, sizni gapiradi, nimaga? Men qayerdan bilaman? Akingiz xorijda bo'lsalar tuhmat qilmang. Qo'ying shunaqa gaplarni. Siz meni aldayapsiz. Siz oldindan tanish bo'lgansiz erim bilan. To'g'risini ayting, nima keragi bor yolg'on gapirishni? Madinaxon, xohlasangiz ikkita bolam haqqi qasam ichaman, nima deganingiz bu? Qayerdan chiqdi bu gap? Eringizni hayotda ko'rmaganman men oldin. Ey, jonimga tegib ketdi. Kimga ishonib shunaqa gaplarni chiqardingiz? Ey, jonimdan to'yib ketdim, kenega. Yaqinda jinni bo'lib qolaman, tushundingizmi? Aqldan ozaman, tushunyapsizmi? Aqldan ozaman. Nima to'polon bo'lyapti? Tinchlikmi? Madinaxon, tinchlik emas. Madina, Jamilaxon tinchlikmi? Nima bo'ldi? Nega singlim yig'lab ketdi? Toshmang. Voy. Dadasi tinchlikmi-kan? Men qayerdan bilay? Thank you.
nima gap? Ha, ha. Madina? Nima bo'ldi senga? Oyim qani, oyim, oyim. Oyim xolamni, xolamnikidan nima bo'ldi, tinchlikmi? Ana, ana usiy oyog'i bu gunohidan yo'qotaylik. Yerim bilan tin yuribdi o'ynashi. Seni yering yurdimi? Mana shuni debmi? O suyuq ayoq. Qayerdasan? To'yib ketdim. Nima bo'ldi? Men qochdim. Tinchlikmi nima gap? Nima bo'ldi? Chiq, bu yoqqa. Maras. Aç! Senin lanetini yok! Bizi yapma! Cım cım! Hey! Hey! O'l yenge o'xshaydi. Jon, jon, jon! Buna... Tezroq yo'qotish kerak. Jon, osa! Jon! Zarif, qayerdasan? Tez, biznikiga kel. Bir narsani bir yoqqa borishimiz kerak. Qayergaligini keyin aytaman. Kel tez. Bor. Menga qara. Hech nimani ko'rmadinglar, tushundingizmi? Yo'qqa kel. Agar biror kishi sizga bir og'iz gapirsang, seni bundan battar ahvolga solaman. Tushundingmi? Sen hiç nimani ko'rmading, tushundingmi? Hech nimani ko'rmading, xo'pmi? Bo'ldi, bo'ldi, o'zingni bos. Bo'ldi. Bor, suv opchiq. Suv opchiq, buni suv ichar. Bo'ldi, bo'ldi, jim, jim. Xo'sa. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Hozir zarf kelyapti. Bo'la qolsang-chi, bo'l. Gapirmalaring, jon. Tezroq yo'qotish kerak. Bilkiz. Nima qilib qolasan hozir? Menga yordam berasan, mashinangni tashlab kelamiz. Nega men mashinamda? Cho'rga tashlab kelishimiz kerak, sendan boshqa hech kimga ishonmayman. Olana uni. Jon. Nima olay qay? Bir kurakni ol. Mashinangni och bo'l. Uçur! Şaşma şaşma! Az o zaman!
Kudret. Bekor qilyapmiz og'ayni. Baribir topib olishadi. Meni ham jinoyatga sherik qilyapsan. Baribir mana buni yo'qotishimiz kerak. Sen xavotir olma. Hammasi yaxshi bo'ladi, xo'pmi? Nimasi yaxshi bo'ladi? Nima qilmoqchisan? Biroq hozir dalaga boramizda ko'mamiz, tushundingmi? Bo'lmaydi, bo'lmaydi. Ko'msang topib olishadi. Yoki bo'lmasa biroqda kanalda oqizib yuboramiz. Oy, kanalni boshida baliqchilar bor, darrov xabar berishadi. Ne qara? Ke orqaga qaytaylik, hozir oldimizdan birortasi chiqib qolsa tamom bo'lamiz. Yo'q, yur. Ikkalamiz ham qamalib ketamiz. To'xta. Ne qara? Nega to'xtading? Biror yo'lni topaylik, qo'y og'ayni meni shunga sherik qilmagin. O'zi qayoqdan ham telefoningni ko'tarib qopti uyinga keldim. Bo'pti. Uyga qayt. Uyga qayt, menda bir reja tug'ildi. Bo'l, ana u yerdan qayt. Bor, halqonob. Kerak emas. Mana bunaqa ishlaringga aralashtirma, tushundingmi? Yo'q, bu xulosaga yordam berishing kerak. Yo'q, men bu yerga bugun kelmadim, tushundingmi? Masalani ko'rmadim, sen meni ko'rmading. Mana o'ligingni ham ko'rganim yo'q. Sanlarni ko'rmadlaring. Yo'q, yo'q, yo'q. Bor, halqonob. Yur. Eshikni yop. Lekor! Ana, nereye? Agar kimdir nima bo'lib oldi desa, o'zini o'zi osti desalar, tushunarlimi? Tushunarlimi? Sen hozir tez uyinga ket. Uyinga borganda erim urgani uchun omborxonada qoldim deb hammani ishontirgan, tushunarlimi? Sen bu yerda bo'lmagansan. Uyda eding, tushunarlimi? Sen boya aytdim. Agar g'ing desang, bundan ham besh battar o'lasan, tushunarlimi? Bo'ringa. Tashla. Yo'q, bo'l, bo'l. Bo'l, mana ularni at. Men buni omborxonaga olib kiraman. Bo'l. Por la topcha. Allohu akbar. Allohu akbar. Allohu akbar. Alloh akbar. Ilohim, qizim yotgan joylar jannatlardan bo'lsin. Ya Alloh. Allah sabr versin. Rahmet. Mayli, meni boradigan joylarim bor edi. Mashinamizni ko'rsatishim kerak. Sizlar mayli. Xizmatlaringizga rozi bo'l. Xo'p. Nega bunday bo'ldi? Nega bunday bo'ldi? Endi biz ham g'aflat bosib uxlab qolibmiz. Peshonasida shunaqa bor ekanda.
Ahır hayattan nolamay. Hiç kimce yamalıgı teymeyi yaşa bürgeni diyor. Neyge bunday buldu? Öz kolumdan kabirge koyu almadım. Ahır ki mansılge hem küsat olmadım. Farzantlarımı gözüke kandı karayım ben ha hake. Sıkılma ki yo. Yine yol alısını kılıp yedik kesip kefenle koyuşken iken bir çöre kızım da bir metagele yüzünü görüp kaldı. Ölgen gel okşamaydı. Kutlu trik yotken de. Göz oyumdan ketip yaptı kızımda yüzler. Farişte değil kızımda. Kandayı toprakka koyu yanımda bilmeyi kaldım. Asra hocam. Bolu. Bolu. Kandayı içindeyim ha. Qoldingiz opa. Dadam, oyim, hammamiz sizni sog'indik. Dadamga ayt. Men narozi bo'lsinlar. Men narozatda qoldim. Qiynalyapman. Rozi bo'linglar. Ko'p yig'lamanglar. Men ketyapman. Boshqa kutolmayman. Kuchim ham qolmadi. Men narozi bo'linglar. Opa. Opa şaşmay. Qayerga ketib qoldingiz opa? Negaligini aytmadingiz-ku? Ey Xudo. Opamga nima bo'lgan? Başıda mı kızım? Niye bizi küydürüp taşla gittin bana? Nahat ki sebebini hiç kim bilmese. Ey balam, ne derdin var idi ha? Ne derdin var idi? Ne öz canını kas kıldın kızım? Onun bile beni oylamasın hem. İlk de narasıydı, balların hem gözünü görmedi mi balam? Bu dünyaya gelip ne beni gördün balam? Onun hem ada buldu balam. Ben senden kapamam balam. Senden kapamam. Didarına toyalmaganım için senden kapamam. Eh kızım, kızım ne makli? Farzand dog'iga chidolmayapman, bolam chidolmayapman. Nimaga bizni tashlab ketdik, bolam? Ruhing shod bo'lsin, qizim.
yotken çoy cennetlerde kusur. Sen misin? Ertalabdan beri senga o'xshagan bir kelinchak seni kutib o'tiribdi. U seni opang yo singling? Opam. Taftini sezyapsanmi? U shu yerda. Qayerda? Faqat qo'rqib ketma. Xo'p. Qo'rqsang u chiqib ketadi. Opa. Lola, singil canım. Men o'zimni osmadim. Qaynisinglim bilan qaynakam meni do'pposlashdi. Kaltak va belkurakning zarbidan hushimdan ketdim. Yuzlarim ko'karmasin deb qo'lim bilan to'sdim. Qo'lim qattiq zarb edi. Ko'tara olmay qoldim. Mana qara. Qo'llarim ko'kargan. Singan. Afsuski buni g'assoldan boshqa hech kim ko'rmadi. Aniqrog'i ko'rgani qo'yishmadi. O'sha zahoti ko'mib kelishdi. Lekin men tirik edim. Faqat madorsizlikdan ko'zlarim ocha bilmadi. Kuchim yetmasdi. Ovozimni hech kim eshitmadi. Meni kaltaklashganini hammasini o'g'lim Rashid ko'rdi. U dadasiga aytib beradi. Qotillarni uvolim tutadi. Jazolarini olishadi. Endi rozi bo'linglar. Dadamga ayt. Rozi bo'lsinlar. Go'rimda endi tinch yoting. Opa shoshmang. Opa. Opa. Opam tirik bo'lgan. Uni tiriklayin ko'mishgan. Vahshiylar, qotillar, mahluqlar. Xudo jazoingni bersin hammangni. Qizimni to'satdan vafot etgani haligacha jumboq bo'lib turibdi. U o'z joniga qasd qilganini yaratganga shak deb bilardi. Shuning uchun sud ekspertizasiga murojaat qildim. Ha, kimdandir gumoningiz bormi? Uni qasddan o'ldirishgan deb o'ylayapsizmi? Bilmadim. Qo'lim bilan ushlab ko'rganim yo'q. Aytishadi-yu. Gumon iymondan ayiradi deb. Kuyovingiz bilan munosabatlari yaxshi edimi? Ha, kuyovim bilan juda ham ahil yashashardi. Hech qachon urushmagan. U paytda kuyovim xorijda edi. Bilmadim. Nima uchun qizim o'zini osgan, shunga tushunib yetolmayapman, doktor. Mayli. Siz xavotir olmang. Biz albatta uni tekshirib ko'ramiz. Doktor, agar qizimni shunga kim majburlagan bo'lsa, qotillar o'z jazosini olishi kerak.
Çünkü yardımı kılığı iltimas. Ha. Bu yerin havasıyam rosa dim bo'lib ketdi. Asror. Quda tog'am ham rosa charchadilar. Toza havoga chiqib bir aylanib kelinglar. Suv ber. Quda tog'a bir toza havoda aylanib keling, men shu yerda bo'laman. Ke? Nima bo'ldi? Kelinchakni joni uzilmasdan oldin dafn qilishgan. Uni yorib tekshirilayotgan paytda qoni hali qotmaganligi aniqlandi. Taxminan 4-6 soat oldin biologik o'lim qayd etilgan. Kelinimiz hali tirik bo'lgan ekanmi? Odam jinni bo'lishi hech gap emas. Yo'g'icham bilmagan bo'lishi mumkinmi? Menga qarang, siz o'zi kim bo'lasiz? Menmi? Men qaynakasi bo'laman. Menga qarang, kelinni otasi bilan turmush o'rtog'ini chaqiring. Aka, xo'p, chaqiraman. Lekin sizdan bitta iltimosim bor. Shu otasi bilan kelinni eriga hech narsa demasiz. O'zini osgan deb gapirsiz. Agar o'lmagan ekan sizlar ko'mib yuboribsizlar desiz, ular ko'tara olmasligi mumkin. O'zi shunda ham otasi qilib yuribdi. Eri esa sal eskirdi chiqdi bo'lib qolgan. Agar bu gapni aytsiz, jinni bo'lib qolish hech gap emas. Aka, iltimos sizdan. Kelinchak o'zini osgan, shundan vafot etgan deng. Ha? Menga qarang, uni hamma yog'i momataloq bo'yotibdi. U o'z ajali bilan o'lmagan, uni urib o'ldirishgan. Arqonda bo'g'ilish holati ham yo'q. Aka, endi arqonda osilgandan keyin sudrab yoq-yoqqa o'tganda u bu joyga urilishi mumkin-ku axir. Aka, iltimos sizdan. Qancha desez beraman. Og'ziga siqqanini so'rang, iltimos. Mana shu gaplarni ayting. Yopig'lik qolsin, yopig'likcha qolsin, iltimos. Bular kelinni o'lmasdan ko'mib yuborishibdi yoki unsam urib o'ldirishibdi degan gap-so'z tarqasa, bilasizmi, oilamiz rasvo bo'ladi-ku. Xalq ichida or-nomusga qolamiz axir aka. Yetti urug'imizni shaniga la'nat yog'iladi. Iltimos, o'zi ukam siqilib yuribdi. Kelinni onasi undan besh battar siqilgan. Axir bunaqa gaplarni aytsak, ularni ham tiriklayin o'ldirgan bo'lamiz-ku aka. Qancha so'rasangiz beraman aka. Menga qarang. Bunaqa gaplarni bu yerda gaplashib bo'lmaydi. Qani yuring. Yuring. Kelin vos-vos kasaliga chalingan ekan. Bo'lmasa odam o'zini osmaydi-ku. Doktorlar shunaqa deyishdi. Lekin shu qabrini ochib bekor ish qildik-da marhumni ruhini bezovta qildik. Lekin bir tomondan sizlar kelinni qanday o'lganini bilib oldinglar. Mayli, endi o'tganlarni Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Tiriklarni duo qilaylik. Meni qizimni aqli o'qishi joyida edi. Baribir ishongim kelmayapti. To'g'ri. Nega bunday qildi, ha aka? Jamila nega bunday qildi? Vos-vosga chalingan ekan deyapman-ku.
Kechirasizlar. Asingnam. Aka, tezroq yetib keling. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Nega yig'layapsan? Erim o'zini osib qo'ydi, aka. Nima? Nega osadi? Bilmayman. Aka, tezroq keling. Tezroq keling, qo'rqib ketyapman, aka. Nega bilmaysan? Nega o'zini osadi? Dadasi. Zarif aka. Zarif aka, qayerdasiz? Nima deyapman? Nima deyapman o'zi? Zarif akam. Zarif akam. O'lgan-ku. Demez mi kendiyi? Aldı demez mi? Aldı mı? Hop gitken sen ku. Uzun bile hop gittiğim ahriyem zarf akama. Koymadın ha? Koymadın! Kendiyi. Kineye, geçireyim. Sizi çi, sizi öldürmek için bahsedeyim. Akem sen kızışıp gitti. Kineye, yarım, yarım ozu takatımı takıldı de kineye. Siz, siz yaşayarsız. Ha? Siz hıyanet kama gelsiz. Yok. Kineye. Bu yerde ne kılıyorsunuz? Aa. Çıralısınız Kineye. Bu çok çıralısınız. Ah!
yüzüm sıkmadı. Oğlum, ne demek yaptın şimdi? Yürüdü oyumla uçuştu. Kim uğradı? Amacım falan. Nege? Nege uğradı? Oğlum, keç kuru nedir? Oyum Rus'a bakırdılar, amacıma bordular. Oyum Rus'a yordamcı çakırdılar. Ben çıkışta korktum. Dede çoğun oyum kat kırıkladılar. Ama kim ve amam yomon ekan oyimni urishdi. Bu nima deganing o'g'lim? Asror. Yaxshi o'tibsan, rahmat, his qilmasdan. Polvon yaxshimisan? Mana bu amakim ham bordilar. Yo'q-ku. Yomon amaki, yomon amaki. Nima deyapsan, bola? Şimdi kaldım. Belki Hamas Night'ı berersiz. Ha? Nimalar bu genedi? Qanday qilib tirik odamni tiriklayin ko'mish mumkin? Nahotki Xudodan qo'rqmadingiz. Nahotki qo'rqmadingiz. Undan ko'ra meni yuragimni tilka pora qilsangiz bo'lmasmidi? Bu qanday ko'rgilik, Xudoyim? Yumroq bandalaringga insof ber. Eh, Jamilam, Jamilam.
Onu zil-zambil tuproq ostidan qutqarishimni kutib shuncha kun jon bera olmay yotgan bo'lsa ikkita farzandim onasiz ko'zim o'ltirab qoldi. Farzandlarimni ko'ziga qanday qarayman? Yaratgan egam, Jamilani ruhi shod bo'lsin. O'zing rahmatingga ol.